Assalomu alaykum. Biz sizni onlayn ishga taklif qilamiz. Vazifalar juda oddiy. Ananas Express havolasiga kirasiz, biz ko'rsatgan tovarlarga like bosasiz va ularni bizga skrin qilib jo'natasiz. Siz topshiriqni bajardingiz. Endi karta raqamingizni yuboring. Biz sizga va'da qilingan pulni o'tkazib beramiz. Ism, familiyangiz va karta raqamingizni jo'natsangiz, biz sizga 50 ming so'm mukofot pulini yuborib qo'yamiz. E, 50 ming kartamga tushdimi? Zo'r biznes ekan u. Ertaga soat 9:00 da yangi ish kuni boshlanadi. Siz undan ham ko'proq daromad topishingiz mumkin. Bir, ikki, uch. Ana! Oy! Kel bitta tishlaymiz. Happy birthday to you. Qani, Qani, qani. Ay! Ana! Yana bitta. Ana, tishla, Qani. tishla. Ay, ana! Ana! Oy, Ana! voy ana. Dig, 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 dig. Asal qizim, baxtli bo'ling, xo'pmi? Katta qiz bo'ling. Sizdan keyin nasib qilsa sizga oyiz uka olib kelib bersin. Ha? Xudo xohlasa. Menga qarang, Asal qizim. Qani? Hm? Hmm. Mana Asal qizim. Endi buni tortda kesib nima qilamiz qizim? Ham qilamiz. Yeymiz, to'g'rimi? Ham qilamiz, ha? Aja, aja, tortga qarang, tortga qarang. Tu, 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 tu. Chiroyli, a? Dilshod ham qattiq yuribdigina, vaqtliroq kelsa bo'lmaydimi? Jamshid, o'rtoq, Ha? internetda zo'r Malibu mashina ko'rdim. 10 ming yurgan ekan. Zo'r-ku. 10 ming dollar so'rayapti. Ol bo'lmasa. Holati ham yaxshi ekan. Qara, Ish qilib rozi bo'lsin de, menga qara, 10 mingga jentra ham bermaydi-yu. shuni aytaman-de. Mana shunaqa xabarlar kelib qoladi. Yaxshi mashinalar chiqib qoladi, o'rtoq. Yaxshisi egasi bilan gaplash. To'g'ri aytasan. Hozir. Hozir Telegramdan yozingchi. Borib savdolash, o'zim bilan ko'rishib gaplash. 10 daqiqadan so'ng ish boshlanadi. Bugun ko'proq vazifalar bor. Daromadingiz oshadi. Men sizni umumiy guruhga qo'shaman. Bugun 2 millionga yaqin daromad topishingiz mumkin. Iye, xabar keldi. O'zi Janubiy Koreyada turar ekan. Xo'sh, Mashinani hujjatlarini rasmiylashtirish onlayn orqali deyapti. Gaplashib ko'r. Men qayerdan bilaman? O'rtoq Malibuda uff, tasavvur qilyapsanmi? O, yana 10 ming dollarga bunaqa mashina yo'q. Bozordan ham topa olmaysan, o'rtoq. Aka, assalomu alaykum. Qovog'lar nechi pul? Qovoqni narxini aytasizmi?